Yasha, hay! Hoy yoy. Yasha, hay! Hoy yoy. Yasha, hay! Hoy. A, farosati yo'q, mo'sasiramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy yoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Yasha, hay! Hoy yoy. Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Yasha, hay! Hoy yoy. Bittasini ber menga, dada. Neyni ammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz-ku. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'mka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi, bolalarimga nima qildi? bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim, qaydasan? Заправка dan chiqdim, dada, tinchlikmi? Kim bilan kelding? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada, mana hozir qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tezga qo'y yog'i. Gazga hayda. Gaz oldim, dada. Senga gaz olamiz. Ha, farosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman.